Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli Toshkent Motors kuzatuvchilari. Hajo videorolik bo'ladi Sardorbek o'z YouTube kanalida. Sergelida mehmonimiz xudo xolasa, bugungi mashinamiz Jack Sunray 21 mestalik ajoyib mikroavtobus. Xudo xolasa bu gazlik, zavodskiy, metallik variantlari ham bor ekan. Hajo videorolik xuddi siz kutgan, siz so'raganda. Polnisni mashinani ko'rsatib o'tamiz. Chiroyli naqta skidkalar bor ekan. Hech qanaqa kutmasdan navbatlarsiz xarid qilish imkoniyati mavjud. Ajoyib videorolik bo'ladi. Videomiz ostiga bitta like qoldiringlar. Videodagi har qanday xato kamchiliklar bo'lsa, komment, ochiq komment yozishlaringiz mumkin. Bitta like, komment, obuna bilan podpishka qilib turinglar. Biz Sergelidan ajoyib videorolikimizni boshladik akalar. Hurmatli obunachilar, Jack Sunray mashinasi ko'rib turibsizlar. Polnisni ma'lumotlarini akamizdan so'raymiz. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Sardorgasimsiz. Rahmat, charchamayapsizlar. Zo'r, shukr, charchamayapsizmi o'zingiz? Bugungi mashinamiz Jack Sunray. Bugungi mehmonimiz Jack Sunray 21 mestalik. Ko'p mashinalarni qotili degan bo'ladi. Juda ham hozir menimcha ko'p talab bo'lyapti bu mashinaga. Chunki zavodskiy metan turibdi bunda. Bu zavodskiy metanda keladi aziz obunachilar. 280 tali balon, ham 80 litrli benzin bak. Ikkita zavodskiy 80 tali metanda polnisi dalnida qancha yuribdi shu ma'lumotga egamiz? 250 yuradi aka. Bemalol 250. Marhamat obunachilar, ketavering ma'lumotlarni berib. Xo'p, mashinamizning ko'rinishini ko'rib turibsizlar aziz obunachilar. Juda ham chiroyli dizaynda qilingan. Xo'p, mashinamiz 2 litrli turbo motor. 2 lik turbo motor. 160 ot kuchiga ega. Nimasi yo'qmi, gaz? Nimasi yo'qmi? Gazda, metanda muammo bo'lmaydimi? Yo'q, o'zi zavodskiy metanku, muammo yo'q. O'zi motorlari metanga moslab zavodda zbor qilingan. Garantiyasi bor, xudo xolasi. Garantiya bor. Bir yil mashinaga, 3 yil gaziga kafolat beriladi. Toshkent Motors'dan olinsa. Misol uchun xarid qilgan akalarimiz bo'lsa, qanaqadir muammosi bo'lsa, o'zimizda servis xizmati bor-a? Servis xizmatlari bor. Gazda muammo bo'ladigan bo'lsa, 3 yil ichida bepul ta'mirlab beriladi. 3 yil xizmat ko'rsatish bepul shunda. Endi ko'chalarda bu ham ko'z o'rganib qoldi. Juda ham ko'paydi. Trassada ham misol uchun yoki shahar ishlarida ham shaharlar endi ko'payotgani sabablari juda ham ma'lum, chunki mashinam juda ham komfortli, juda ham baquvvat, juda ham chiroyli ishlab chiqarilgan. Ishlarini ham polnisni ko'rsatib o'tamiz hozir. Ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Hozir tashqi dizayniga e'tibor beramiz. Faralari ham G7 modeldagi chiziqli lupali modeldan qo'yilgan. Bu zavodskiy. Ot kuchi 160 ot kuchiga ega zavodskiy metanda keladi mashinamiz. Interkuler moslamasi qo'yilgan. Bu moslama nimaga yordam beradi? Yoz kunlari mashina qaynab ketishini oldini oladi. Demak, motorlari garanti hammasiga. Salonni ko'rsatamizmi endi shunda xullas? Yana bormi nimadirlar? Albatta saloniga o'tsak ham bo'ladi. Mashinamiz konditsioner tizimi ishlab turibdi. Juda ham yaxshi yaxlatishlar konditsioner. Kulli ham isidi. Konditsioner mavsumi kelyapti. Hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, ko'p mashinalarda konditsioner yo'q. Sotin gazelda ham yo, yangi model ham ko'p mashinalarda yo. Bu modelimizda monitor, konditsioner, multirul, hamma sharoiti bor aka. Marhamat, obunachilar, ko'rish endi kenglik, shoferga qanchalik qulaylik desangiz, ko'rishlaringiz mumkin bu yoqlarni joylashuvini. Juda ham keng, qulay sidenalar. Hop, klimat kontrol bu yoqdan boshqaradi, pechkaniki, konditsionerniki. Hop, bu yoqda qo'shimcha joy yana. Bu yerda hujjatlar turibdi. Xo'p, necha yo'ldan soat bilan mashinaning haroratini ko'rsatib turadi bu yerda. Tablo turibdi bu yerda. Bu zavodskiy video registrator oldoqdan. Bu zavodskiy. Hozir shunda zadni ko'ring, ko'tarib oling. Ha, bu yerda. Bunda mexanik korobka, hop. 6 tali mexanik korobka joylashgan. Bu ham shofyor uchun juda ham qulay joyda joylashgan. Rullari gidravlika. Bularda gidravlika, konditsioner, ABS tormoz sistemasi ham bor. Hammasi bor aka. Bu yerda ruchnoy. Xullas, joylashuv. Bu yerda bemalol kino ham ko'rsangiz bo'ladi, klip ham, MP3, Bluetooth ular, tochka dotsi yoqib, navigator, hamma narsani ulaysiz bo'ladi. Bunga navigator ham ulab qo'ysak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Internet bilan ishlaydi, xo'p. Xo'p, endi orqasiga o'tib polnisni ko'rsaylik, qanaqa joylashgan odamlar, joylar. Ochilishlarga e'tibor beramiz. Bunisiga e'tibor qilamiz. Podnochkalar avtomat ochilib, avtomat yopiladi.
odam ham ko'tarayotgan juda ham anu baquvvat qilingan. Boshqa mashinalarga o'xshab egilib sinib ketmaydi. Xo'p, saloniga e'tibor beramiz. Xo'p, qatorlar nechta? Bu hozir bu yerda nechta? 3 tami? Yo, 3 tali. 3 tali, 3 tali, 3 tali, oxir 4 tali. Pardalariga, shtorkalariga e'tibor beramiz. Yozda juda ham kerak bo'ladigani parda va konditsioner. Xo'p, konditsioner shaxtalar oxirigacha dakansa ketgan ekan, ha? Albatta, 1 2 5 ta 5 ta qo'yilgan. Yo'q, mana monitorimiz. Bu zerikib qolmasligi uchun, xudo xolasa. Ha, bu komfort, ya'ni qo'shimcha komfort shoferlarimiz uchun, yo'lovchilar uchun. Xo'p, bu yerda mana zaryadning xod bor, USB xod bor, hamma udobstvo bor mashinamizda. Bu o'tib qaytish masalasi qiyinlar, siz u yoqqa o'tib ketingchi qanaqa bo'ladi? Endi bu yerda balon turibdi, endi sal qiyin bo'ladi, ha, balon orqaga qo'yiladi. Yo'q, masalan, joy bor-da o'tish. Bu yerda o'tishga hech kim qiynalmaydi aka. Xohlasa sidenani olib tashsa bo'ladi, mana buni. Xohlasa qilib qo'ysa bo'ladi, o'tishda muammo bo'lmaydi aka. Mat, ko'ringlar obunachilar, juda ham xo'p, pardaga e'tibor qilamiz, konteyner shaxtalari ishlari juda ham marhamat. Xo'p, nechchi mislik shunda bu? Zerikib qolganlar uchun marhamat, foto, muzika, kino luboyiga. Juda ham qulay mashina. Nalichida bormi akajon bu hozir olmoqchi bo'lgan akalarga? Xo'p. Hozirda sotuvda mavjud. Olib ketsa mumkin. Albatta telefon qilinglar va kelsanglar yarim soat ichida rasmiylashtirib olib ketsanglar bo'ladi. Xudo xolisa chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bemalol murojaat qilinglar. Bagaj qismini ham bitta ko'rsatamiz. Ko'rsatinglar, ha. Obunachilar, juda ham komfort, hozirgi kunda barcha qulayliklarga ega. Zavodskiy metallik, olib gaz o'rnatib, sarsongarchiligi yo'q unaqa. Ma'lum bir yuklarni qo'ysa bo'ladi bu yerga bemalol. Tagida ham mana bu yerda joylashadi. Albatta. Ikkita zadniy kamera. Bir zavodskiy 80 tali balon, buni ham ko'rsatib o'ting. Metan turibdi. Xo'p, buni xarid qilishmoqchi bo'ldi, qarorga keldi, olishmoqchi. Qanaqa rang bor Viberda? Faqat 4 xil rangi bor. 4 xil qora, mokri asfalt va champagne rang deymizmi? Shunaqa. 4 xil rangda turibdi. Narxlari haqida qanaqa ma'lumot bera olasiz? Narxlari haqida pastdagi raqamdagi qilamiz. Telefon qilishadi, xudo xohlasa. Albatta, biz ma'lumot beramiz. Xo'p, nalichida turibdi. Misol uchun kimdir firma bor, pul ko'chirish muammosi? Yo'q, u aplata farqi yo'q. Sizga hisoblaganlar lizing qiladimi, shu yerdan pul tushiradimi, uni farqi yo'q aka. Sizlarga pul bazadan ko'rinsa bo'ldi, tamam? Bo'ldi, bo'ldi aka. Mumkin sizlar mumkin. Albatta. Mashina yangi shot stravka deymiz, borib, dokument uchun bir nomer taqish ishi bor. Qarang, bunda metan bor. Buni shot stravka beramiz, metanga dokumentlari bor, borib nomer taqadi, bo'ldi. Bo'ldi, bitta shu nomer xarajati bor. Balonlari ham juda ham sifatli aka. Xullas, buni olib faqatgina ishni boshlash kerak. Shahar va shaharlar aro deymizmi, turizm xizmati yoki qanaqadir firmasi bor akalarga yaxshi imkoniyat. Hozir nalichida turibdi, hech qanaqa bezovchalik, navbat degan narsa yo'q. Boshingizni qotirmaysiz, to'lov qilasiz, haydab ketasiz, tamom. Obunachilar, video roligi yoqqan bo'lsa bitta like deb bosasizlar. Kanalimizdagi mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsa, like, comment va obunani qo'llab turinglar. Xullas, hajmi video rolik biz Toshkent Motors'da mehmonmiz. Sardorbek o'z kanalidan ko'rdim deb xarid qilib, ishni qilib o'ringlar akajon. Akajonlar. Hammaga omad, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.